Assalomu alaykum, aziz teletomoshabinlar. Ekran qarshisiga yaxshilab joylashib olishingizni maslahat beraman. Sababi bugungi hikoya qilmoqchi bo'lgan asarimiz ajoyib bir hikoya asosida suratga olingan. Qani, boshladik. Zalip hiç ihtimali cüneyem kem. Eğer mimarı korkak içi çüçünü sünçeri haklı etken bu ise darşınası kitaplarımızdaki kursatmalardan umumun fayda yok. Onun üstüge dükkanı izi hayatı bölgen kızışısı onu bugün. Bu, nahot ki onu bir arzu, hayaller bulmasa. O, dünyadaki en çirali körfezni, har xil bo'yoqlarda tasvirlashni diliga tugib qo'ygandi. Tasvirlash? Men, haqiqatan ham, o'y surishga arzigan narsa haqida gapiryapman. Ha, mesela, birontta yigit haqida o'ylamaydim. Yigit? Ha. Nahotki yigitler shunga arzisa. Yo'q, doktor. Bunday emas. Tushunarli. Men bo'lmasa, fan vakili sifatida bor bilimimni, ilmimni ishga solib ko'raman. Agar bu bemorimiz o'zini cenazası haqdaki oylaşını bas kılmasakken davalaşımızdan fayda yok. Şuna kadar. Onu ruhlandırışge, hayatge, yaşaşge bölgen kızı kışına yana dörtüşüge hareket kılaman. Şunda ekleyin. 30'lardan doktor. Bilmedim. Menimcha u har kuni tikilib yotgan o'sha daraxtning barglari to'kilib tugagan kuni uning hayoti ham tamom bo'ladi. Sabring. Anchadan beri shu yerda davolanasizmi? Uzr. Hech qisi yo'q. Savolingizga kelsak, men bemor emasman.
Dubanamning oldiga kelib turaman. Ha, shunaqami? Dugonangiz qaysi qavatda? Birinchi qavat. 15-chi palata. 15-chi palatada? Mana o'sha dugonangiz yonidagi 14-chi palatada turibman. Bugun keldim. Tushunarli. Bugun o'zidayoq zerikish boshladim. O'zimga tezroq suhbatdosh topmasam, bu arzimagan kasalligim bu yerda zerikish va o'ylanish hisobiga avjiga olib ketishi hech gap emas. Sizda qanday kasallik ekan? Manda shu oddiy shamollash. Avvaliga parvo qilmay yurdim. Bora-bora buyraklarim og'rib kuchaya boshladi. Menimcha ish vaqtida oyog'imdan ko'p zax o'tib ketganga o'xshaydi. Ish paytida? Ha, devorlarga, uylarga rasm chizaman. Ba'zida soatlab bir joyda ishlashga majbur bo'laman. Siz rassommisiz? Rassomman. Juda ajoyib. Men ham bemor bo'lib yotgan dugonam ham rassommiz. Rassommi? Ha. Nasib bo'lsa, bu yil o'qishni tamomlaymiz. Men 6 yil avval o'qishni tugatganman. Yo'g'i? Ha. Siz bilan tanishganim juda ham yaxshi bo'ldi. Kirib bu xabarni dugonamga yetkazaman. Ha, aytganday. Dugonangizning ismi nima? Farangiz. Chiroylisin. Ha. Lekin u juda ham tushkun ahvolda. Nega? Kasalligi jiddiy ekan. Shifokorlar deyarli umid yo'q deyishyapti. Ota-onasi ham yoshligida olamdan o'tib ketishgan. Bechora qiz. Shuning uchun ham hozir uning yonida bo'lishim kerak. Mendan boshqa sirdoshi ham, yaqini ham yo'q. To'g'ri qilasiz. Bunday paytlarda yolg'iz qoldirish kerak emas. U kim bilan yashaydi? Demoqchimanki, ota-onasi olamdan o'tib ketib qolgan bo'lsa, uni xolasi asrab olgan. Lekin bilishimcha xolasining eri yaxshi inson emas. Shuning uchun ham ba'zida farangizdan xabar o'qtiraman. To'g'ri, xolasiga ham oson emas. Ko'rgani kelib turadilar. Tushunarli. Mayli bo'lmasa, men dugonamning yoniga kiray. Bu xabarni ham yetkazaman. Ancha xursand bo'lib qoladi. Mayli, sog' bo'ling. Xursandman juda ham. Sog' bo'ling. Yaxshi o'tiribsanmi? Dugonajon, issiqqina sho'rva olib kelaymi? Mazza qilib ichib o'tiramiz. Shartmas. Kechadan beri tuz totganing yo'q. Hech narsa yeganing yo'q-u. Qani endi shu ovqatlar inson sog'ligiga foyda bersa. Umrini uzaytsa. Ahmoq bo'z. Qo'y sen shunaqa gaplarni. Gapimga kirib, katta-katta ko'p-ko'p ovqatlanib tursang, mana shu arzimas dardni osongina yengib o'tarding. A, nima deb kelayman? Yisami? Rahmat senga. Lekin umuman ishtaham yo'q. Tomog'imdan hatto suv ham o'tmayapti. A, aytgancha, bilasanmi men hozir kim bilan tanishdim? Yo'q. Xullas, bizni oliygohini tamomlagan katta bir rassom bilan.
Xullas, u bizni yonimizdagi palataga joylashibdi. Menga bu gaplarning nima qizig'i bor? Avvalgi Farangiz qani? Nimaga buncha o'zgarib ketding, Farangiz? Qiziqsana. O'limni kutib yotgan insonga bergan savolingni qara. Bo'ldi qilgin. Yig'ishtir bunaqa gaplarni. Qanaqa o'lim? O'zingni o'zing battar tushkunlikka tushiryapsan axir. Sal chalg'at o'zingni. Yaxshi narsalar haqida o'ylagin. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Masalan, mana men bilan suhbat qurib o'tirgan. Bu o'tib ketadigan kasallik emas. Avvallari o'limdan juda ham qo'rqardim. Lekin kunim bitayotganini sezgandan keyin o'limdan keyingi hayotga ham qiziqib qolyapman. Sen aqldan ozibsan. Yaxshisi men hozir tashqariga chiqib nimadir olib kelaman. Birgalashib mazza qilib yeb o'tiramiz. Xo'p? O'zing yeb kelaver. Xonaga yana birorta bemor kelsa yaxshi bo'lardi. Shunchalik ham zerikarli bo'ladimi? Bir yomg'ir yoqqanida mazza bo'lardi. Kecha charchab qolmadingmi? Ha, yo'g'e. Qaytanga kecha operatsiya katta tajriba bo'ldi. Ha. Ancha chidamli matonat qilar ekan. Gapingiz to'g'ri. Bunday uzoq va qiyin operatsiyadan hamma ham chiqa olmaydi. Bir narsaga hayron qolaman. Biz bemorlarni tuzalish uchun bor kuchimizni, bilimimizni berib harakat qilamiz. Lekin ularni o'zi buni xohlashmaydi. To'g'ri. Ruhiyatini kayfiyatini ko'tarishmaydi. Natijada kundan kunga kelgan og'irlashib boraveradi. Shunaqa. Gapingiz to'g'ri. Odam o'ziga ham ko'p narsa bog'liq. To'g'ri. Ana bu palatadagi bemor depressiyaga tushib qolgan. Tuzalishni o'zi xohlamayapti. Nima u umuman tuzalmaydimi? Yo'q. Balki tuzalib ketar. Mo'jiza ro'y bersa, balkim bilmadim. Bunday kuchsiz organizmda mo'jizani ro'y berishi ham og'ri mahol. Tushunarli. Ha, bu masalaga ertaga ertaroq kelarsan. Mayli, ustoz. Ish ko'p. Ha, bana. Mayli. İnsanın tuzalıp geçişi ya aksinçe buluşu benimçe fakat insanı özüge bağlıq. Kuşlu hakış ve istek bilen kopkine maksatlarga erişiş mümkün. Vakiyelerini kuzatışta devam etemiz. Korsatma bugün seni Assalomu alaykum. Voy,
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rassom qiz ku bu. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, zerikib qolmayapsizmi? Endi zerikmayman desam yolg'on bo'ladi-yu, lekin ko'nikib ham qolyapman. Yaxshi. Keling, biroz suhbatlashib o'tiramiz. Mayli. Qalaysiz, yaxshimisiz? Rahmat. O'rtog'ingiz, dugonangiz yaxshimi? Unchalik emas. Ovqat yemayapti. Kundan kunga kuchsizlanib boryapti. Nimaga u tashqari kam chiqadi? Uni shu paytgacha umuman ko'rmadim. Chunki yurishga qiynaladi. Ba'zida o'zim ob chiqaman. Men yo'qligimda qimirla olmay yotaveradi. Aslida o'lim hammamiz boshimizda bor. Lekin men shu kunga tushib qolishdan qo'rqaman. Nega? Chunki orzuimdagi rasmni, ya'ni shoh asardagi rasmni hal chizganimcha yo'q. Agar o'zim orzu qilgan rasm chiza olganimda armonim qolmasdi. Nasib qilsa, albatta chizasiz. Hali yosh ekansiz-u. Bunaqa shoh asarlarni ko'pini chizasiz. To'g'ri, lekin o'zim orzu qilayotgan rasmni qanday ekanligini hali o'zim ham bilmayman. Lekin nima bo'lganda ham u tarixda qolish kerak. Sizda bir iltimosim bor edi. Ha. Agar qarshi bo'lmasangiz, shu suhbatimizni dugonamning xonasida davom ettiraylik. Men rozi emasman. Nimaga? Endi bemor xonasiga kirib, uni bezovta qilamiz. Ha. Aynan mana shunday qilishimiz kerak. Sababi Farangizni yashashga bo'lgan umidi juda ham so'nib boryapti. Balki bizning suhbatimizni eshitib, hayotga bo'lgan yashashi yanada ortar, suhbatimizga qiziqib qolar. A? Yordam berasizmi? Mayli. Ketdik. Ketdik. Juda yaxshi bo'ldi kelganingiz. Ochiq zerikib o'tirdim. Assalomu alaykum. O'rtajon, bizda mehmon bor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tanish, bular qo'shni palatadagi Rassom aka, ismlari Ali. Bunchalar chiroyli qiz bo'lmasa. Ha, nima deyotgandik? Ha, nima deyotgandik? Boyagi gapimizni davom ettirmaymizmi? Ha, umi. Ha. U voqea shuning bilan tugadi. Tugadi? Maftuna, keling, yaxshisi shoirlar mavzusida gaplasak nima deysiz? Shoirlar haqidami? Ha, masalan sizga aynan qaysi shoirning she'rlari ko'proq ma'qul kelgan? Menga Shavkat Rahmonning she'rlari juda ham yoqadi. To'g'ri tanlov, juda ham zo'r shoir. Ha. Siz bilan teng qizlar bunaqa ijodkorlarni hammasini tanayvermaydi. Ha. Haqiqiy adabiyotdan bexabar hozirgi yoshlar. Hozir hamma shoir, shoir juda ko'p, lekin she'r yo'q, mazmunli bir she'rlar yo'q. To'g'ri. Ha. Menga yana Usmon Azimning, qolaversa Muhammad Yusufning she'rlari ham yoqadi. Shunaqa. To'g'ri, Maftuna. Ha. Ular ham betakror shoirlar. Ha. O'sha meni hech kim sog'inmagan shoir. Avtobekatida vayrona turdim. Boshimni ko'tarib boqdim bir zamon. Qarshimda bir yigit, bir qizni ko'rdim. Xo'sh, bu satrlar kimga tegishli? Bu satrlarmi? Hmm. Dugonam mendan ham ko'ra ko'proq shoirlarni, she'rlarni juda ham yaxshi ko'radi. Farangiz, sen bilarding-ku? Ayta qol, kimning she'ri edi?
Esladım. Daraxt şiddatini yaşırdı tanga. Ammo nima kechgan? Shundoq esida. Xazon resk. Izg'irin bargilar alanga. Yo'qotishga dunyo taslim kezida. O'ziga chekindi. Daraxt chekindi. Vaqt bilan kurashib bo'lmaydi axir. Tomir utaniga umid bekindi. Nogoh kirgizmasin. Qish, sovuq tahrir. Menimcha ikkimiz o'qigan she'rning muallifi bitta. Usmon Azim. Ha. Usmon Azim. Sizga yana bir bor qoyil qoldim. Ochig'i bunday she'rlarni yengil nazar bilan anglab yetish juda ham qiyin. Rassom bo'lsangiz ham she'riyatdan yaxshigina xabaringiz bor ekan. Meni uyaltirmang. Men uncha emas. Dugonam mendan ham ko'proq shoirlarni, she'rlarni juda ham yaxshi biladi. A, eng yoqtirgan she'ringni aytib ber, o'rtajon. Ammo doim aytardik-ku. O'shani ayta qol. Qani bir eshitaylik, a? Men tinch qo'yinglar. Yolg'iz qolishni xohlamayman. Yana ikkitasi to'kilibdimi? A? Tushunmadim. Men seni uxlab qolgansan deb o'ylabman. Ular yana ikkitaga kamaydi. Nima haqida gapiryapsan? Ular tezroq to'kilishni boshlayapti. 3-4 kun avval ular ko'proq edi. Ana, yana bittasi to'kilibdi. Nima to'kilibdi? Nima haqida gapiryapsan? Barglar haqida. Doim men tikilib yotadigan daraxtning barglari. Ularning so'ngisi to'kilganda men ham hayot bilan vidolashaman. Shifokor senga ichirsa demadim. Yo'q. Hech narsa degani yo'q. Keyin bunaqangi bo'lmag'ur gaplarni endi eshitishim. Bu daraxtni barglari seni tuzalib ketishingga nima aloqasi bor? Bo'ldi. Tentakligini bas qilgan. Axir shifokor menga seni tuzalib ketayotganingni aytdi. Aldama. Shifokor bilan gaplashganingni eshitdim. Aslida u aytmasa ham o'zim sezardim. Meni hayotim tugab boryapti. Bas qil dedim. Undan ko'ra ovqatni olgin. Ovqat olib keldim. Hiç arsa yemeyman. Ana. Yana bittasi tushyapti. Qorong'u tushmasidan oxirgisini to'kilishini ko'rmoqchi edim. So'ngra men ham bu hayotdan ketaman. Thank you.
derazaga qaramasdan ko'zlaringni yumib turishga va'da bera olasanmi? Men ungacha ishlarimni bitirib olardim. Suratlarimni ertaga topshirishim kerak. Boshqa xonada chizsang bo'lmaydimi? Oldinda qolsam degandim. Undan tashqari mana shu ahmoqona barglarni tomosha qilib o'tirishini xohlamayman. Tugatishing bilan menga ayt. Chunki so'nggi yaproqni tushishini ko'rmoqchiman. Men kutishdan charchadim. O'ylayverib ham charchadim. Meni bu dunyoga bog'lab turgan barcha rishtalardan xalos bo'lib, o'sha hayotdan to'ygan yaproqlar misoli. Havoda uchgancha g'oyib bo'lmoqchiman. Xo'p, uxlashga harakat qil. Men ungacha qo'shni palatadagi Alini chaqirib kelaman. Nega? Unga qarab, umrini yolg'izlikda o'tkazayotgan konchi suratini chizmoqchiman. Bo'pti, tezroq qaytaman. Yo'q. Yo'q bo'lishi mumkin emas. Qaysi zamonda bir daraxtni bargi tugashi bilan inson o'lishi mumkin? Maftuna. Bunaqasini hech sira eshitmagan ekanman. Qanday qilib bunaqa bo'lmag'ur fikrlar uni miyasiga kelishiga siz qarab turibsiz? Xullas, u shifokor bilan suhbatimizni eshitib qolgan shekilli. Shifokor menga daraxtning so'nggi yaprog'i to'kilishi bilan u olamdan o'tadi degandi. Kimni qachon o'lishini yaratganni o'zi biladi. U betob bo'lib, yana ham zaiflashib qolgan. Istimalab har xil bemani gaplarni gapiryapti. Xullas menga konchi uchun manekin bo'lib bera olasizmi? Xonamda zerikib o'tirgandan ko'ra sizga nafim tekkani yaxshi. Unda ketdik. Yuring. Men uni sevib qoldim. O'zimni orzuyimdagi sohib jamoani bu holatda uchrataman deb sira o'ylamagan edim. Nima qilib bo'lsa ham uni hayotini asrab qolishim kerak.
bu so'nggisi. Buni kecha kechqurungi yomg'ir va shamoldan keyin albatta to'kiladi deb o'ylagandim. Lekin u bugun to'kiladi. Shunda men ham o'laman. To'kilmadi. Demak, yana bir kun yashayman. Bu tun ham uyqu bo'lmadi. Tong ham otib qolibdi. Bu tongni kimlardir qarshi oladi. Kimlardir esa. Qanchalik zaif bo'lgan ekan mana. Anu so'nggi yaproq ham qanchalik zaifligimni ko'rsatish uchun to'kilmay kuch topib turganini qara. O'ziga o'lim tilash katta gunoh. Bunday niyat qilganim uchun o'zimdan uyalib ketyapman. Menga qara. Sho'rva olib kel. Yo'q, rostdan. Mayli, olib kelaman. Bo'lar ekan mana, ochilib o'tirsa. Qachon qaraman, bu mag'ri gaplarni gapirib o'tirarding. Ovqat yesang, yana ham tezroq tuzalib ketasan. Ha, to'g'ri.
Umid qilaman ki bir kun kelib men orzuyimdagi suratni chizaman. Xudo xolasa. Albatta. Hali sen ko'p yashaysan, Dugorajon. Xudo xolasa. Menga qara, iloji bo'lsa gazsiz suv ham olib kel. Xo'p, olib kelaman. Boshqa hech narsa kerak emasmi? U bu shirinlikmi? Voy bo. Ishtahalari karni yo'q-a? Mayli, aqlli qiz bo'lib o'tir, xo'p, hozir kelaman. Xo'p. Shunaqa deng. Ancha ahvoli yaxshi. Rostdanmi? Ha, rost. Bo'lmasa men Alini holdan xabar olay. Ali kasalxonadan ketmadimi? Yo'q, ancha og'irlashib qolgandan keyin uni boshqa xonaga oldik. Nimaga og'irlashadi? O'zman qayraman. O'sha tun sovuq ancha o'tib ketgan shekilli. Kecha ismasi ko'tarilib, alaksirab, amalladim, amalladim deb chiqdi. Bechora Ali. Ha, Farangizni holdan kechroq xabar olaman. Uni ahvoli ancha yaxshi. Balkim unga ertaga javob berishimiz ham mumkin. Mayli. Rahmat. Sağ bo'ling qizim. Rahmat. Sağ bo'ling. Dugonangiz ahvoli ancha yaxshi. Bugun uyga ketsa ham bo'laveradi. Uni hayotga qaytara oldinglar. Rahmat. Lekin men Alini o'ylayapman. Uning orzulari ko'p edi. Ha. Nima ham qila olardi? Bechora yigit yosh olamdan o'tib ketdi. Mayli, men bemorlardan xabar olay. Nega yo'q? Kecha sopasoq edi-ku. Tashqariga qaradi Dugonajon. Anova, so'nggi yaproqqa hech ahamiyat berdingmi? Ha. Har kuni ko'raman. Nahotki uni shamolda qimirlamayotganini sezmagan bo'lsang. Alini shifokor u o'sha yerda hushsiz holda topibdi. Yaproqqa yaxshilab qara. Bu Alini o'zi orzu qilgan shoh asari. Uni o'sha yomg'ir yoqqan so'nggi yaproq ham to'kilgan tunda chizgan ekan.
seni ko'rib turgan yaproq va daraxt aslida chizilgan. Uning ortidagi yaproq esa allaqachon to'kilib bo'lgan. Bekora yigit, bir kızını hayotga qaytarish uchun qo'lidan kelgan hamma ishni qildi. Uddasidan chiqdi. Shu kabi halol, mart yigitlar ko'paysin. Xayr, omon bo'ling.